Ekran aldırık kadarlı körümeler körü orkununla Şinjan Şokkerem Halkara Sosyal Şirketi Divuşka markası alaydı qo'llagan Şinjan Volkan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ecir qilib işleyen Şatlık Minutları programısı. Ben riyasatçı dostunla Nigara Yalqın. Ben riyasatçı dostunla Zöhre Polat. Aziz görmələr, Şinjanның içimlik sahəsidəki başlamçı karxanalarının biri bolğan Şinjan Şokkerem Xalqara Soda Çelik Şirketindəki Divuşka markasındakı qaq suyu içimliki hər millət iste'molchilarniki yaxtırışığa erişib kelməkdə. Biz bugün programımız qatnaşqan aziz mehmonlar bilan birga Divuşka qaq suyu içimlikini ishlab chiqarish jarayonini o'z ko'zimiz bilan ko'rish, shundaqla ishlab chiqarish jarayoniga birga qatnashish maqsadida Zavod rayoniga hozir bo'ldik. Şatlık Minutları programı orqali sizlarga shodlik bag'ishlash bizning burchimiz. Bizning shuarimiz biz bu yerda kulki bor. Biz bu yerda shodlik bor. Xo'sh, qadrli ko'rmanlar, bizning bu programmamiz yana o'xshashla 3 bosqich bo'yicha elib berildi. Bizning birinchi o'yin turimiz bo'lsa, ichimlik ichish bosqichi. Bu o'yin turimizdagi qoidasi bo'lsa 8 nafar mahirimizning har biriga 2 potlukadan qaq suyu ichimligi berildi. Mahirlar eng tez suratda mushu qaq suyu ichimligini ham tez ham pok ichib olish kerak. Hatto ichimlik mevlardan tortib. Qaysi guruhga eng tez suratda ham pok ichib olsa, shu guruhga tutgan hisoblandi. Undaq bo'lsa, oldi bilan musobaqamizni boshlashdan burun ekran oldidagi ko'rmanlarga salomlarni yo'llaytamizlar. Ekran oldidagi sevimli do'stlar, yaxshimisizlar? Yaxshi do'stlar, Zoya Tayyibning sizlarga o'tli salomlar bo'lsin. Bugun yana Shodlik Minutlari programmasi orqali sizlarga yuz ko'rish kunimdan nihoyat xushalman. Hammamizga shodlik yor bo'lsin. Yaxshimisizlar do'stlar? Men yosh aktyor Farruh Yusuf. Yo. Salam ekran oldidagi barliq ko'ruvchilar, menki Shahzodadan hammalarga yurkimlik salomlarim bo'lsin. Shodlik Minutlari programmasi orqali sizlar bilan yana bir qatim ko'rishganligimdan intayin xushalman. Shodlik Minutlari programmasi hammamizga xushallik ato qilsin. Yaxshimisizlar do'stlar? Model do'stlar, Muzaffar Sanjandan sizlarga o'tliq salom. Shodlik Minutlari programmasi orqali sizlar bilan yana bir qatimliq ko'rishganimda intayin xush bo'ldim. Bizning bugungi mukofot buyumlarimiz intayin sarxil, ya'ni birinchi bo'lgan guruhdagi qiz mayiriga Şinjan Shpariya Soda Çelik Şirketi ta'minlagan oltin uzuk mukofoti hadya qilindi. Onundan başqa yana har xil mukofot buyumlari sizlarni saqlayotdi. Tayyorliklar bitdimi? Birinchi bosqichni boshlab ketsak. Ta'tir sanaq boshlandi. 3, 2, 1, boshlandi. Vazgeçdinizmi işte? Bo'ldi, o'xshash bo'ldi birinchi. Baribir utadıqma. Ama yumurxamak tirishqanti. Mana bizning birinchi, ikkinchi guruhdagi mahirlar birinchi bosqich o'yin turimizni tamomlab bo'ldi. Endi 3-chi, 4-chi guruhdagi mahirlarni taklif qilamiz. Marhamat. Sizlarning uchun tayyorliklar bitdimi? Bitdi. Ta'tir sanaq boshlansın. 3, 2, 1, boshlandi. Sulayatni oxirigacha voz kechmay to'liq ish bo'ldi ya. Ashaqdan oxiri va qiqiladi bu. Qiqini yapibdi. Xo'sh, qadrli ko'rmanlar, mana 3-chi, 4-chi guruhdagi mahirlarmi musobaqani tamomlab bo'ldi. Endi natijani e'lon qilib o'taylik. Bu bosqichda birinchi bo'lgan guruhga Yunusjon bilan Shahzodamning guruhi
İkinci bo'lgan gruppa Farruh bilan Shahribanning gruppasi muborak bo'lsin. Üçüncü bo'lgan gruppa Abaykam bilan So'layatning gruppasi. To'rtinchi gruppada Muzaffar bilan Yumurxon. Yumurxon ham tez ham pok ichib bo'lgandi. Afsus, uning hamrohi Muzaffar yarim yo'lda ichishni voz kechganligi uchun 4-guruhning natijasi inomatsiz bo'ldi. Natija chiqmadi. Xush ko'rmalar. Musobaqamizning 2-o'yin turi, ya'ni aynak butulkaga marka chaplash bosqichiga yetib keldik. Odatda aynak butulkalarga markani zavodlarda mashinalashgan holatda chaplaydi. Ammo biz bugun mahirlarimizniki chaqanligi, ta'mining boyliqligini sinash uchun naq maydonda qo'l bilan chaplashda bahslashimiz. Ya'ni munozir 2 guruh mahirlar tayyor bo'ldi. Mana o'xshash aynak butulkaga bu markani bunun o'xshash o'lchamlik holatda oldi muqova keyinda tushuntirilishi bor holatda ham tez ham o'lchamlik chaplab bo'lgan guruhga tutqanni hisoblandi. Tayyorlangan putimi, sanim putimi, undaqda ta'tir sanaq boshlandi. 3, 2, 1 boshlandi. Senin grubunun tugidi ya. Qarab bakalım. Sizden 5-inci qaysi? Ha. Mana Yumurxonninki oldi keyni ma'qul o'lchamlik. Yumurxonniki hamda mana birisining tushundirishi azroq burilishib qolgani hisob qilmaganda asosan o'lchamlik. Hamda Muzaffarnikini ko'raylik ya. Muzaffarninki mavsi ma'ning keynini salmaymoq chaplab qo'yibdi, ham burilishib qolibdi. Mavu herhalde ölçemlik çaplanıptı. Ama birisini miyay xata çaplaq qo'ydi ya, stanusi çaplaq qo'ydi. Namayada yana bir cübdün sırapqa yutibdi. Muzaffarda numur tatildi. Shazanamkin ko'rib baqaylik. Asroq maymoq çaplaq qo'ygan hisob qilmaganda bo'ldi. Ma optali maymoq, ham purilish qolgan. Shazadam nimishqa qasdan maymoq chapildi deb tushunsan bo'lamdi. O'zim muhmayma aldirab. Bu bosqichimizning talibi bay degandek ham tez ham o'lchamlik bo'lishi kerakdi. Mana Omaq Shahzoda ma devoshkaning ta'tir chaplab qo'yibdi. Man aram birisini maymoq bo'lmabdi-ki, ammo ta'tir bo'lib qolibdi, ha. Mana mani ham nim deb tushunsak bo'ldi. Sizlar bo'lsanglar purilishib qolganini setib olamdinglar. Yo'q, o'zim yoqdaydi onam. Endi Yunusjonnikini ko'rib baqaylik. Ma'qul yomon emas. Malsal yaxshi chaplashmay qolibdi. Niyasal purilish qapti. Mana oldik o'lchamlik keyni purilish qapti, optal purilish qapti. Mavu xil o'lchamlik. Undaqda mana qaraydigan bo'lsak, Yumurxonniki eng o'lchamlik, uningdan qolsa Yunusjonning o'lchamlik, uningdan qolsa Muzaffarniki o'lchamlik, uningdan qolsa eng o'lchamsizraki Shahzodamniki. Anki Muzaffar yana 3 tal qog'ozni sirab qilib yutib qoldi. Undaqda bu 2 guruhdagi mahirlarniki oyoqlashli hamda 3-chi, 4-chi guruhdagi mahirlar marhamat. İkranlık qadrli ko'rmanlar, mana ko'rib turibsizlar. 3-chi, 4-chi guruhdagi mahirlarmi tayyor bo'ldi. Undaq bo'lsa 3, 2, 1 boshlandi. Senin grubun tugaydi, tamam. 3-chi grubun tamam bo'ldi. Mana 4-chi grubunmu chaplanib bo'lindi. Abaykamning ham ko'rib baqaylik, ha. Sizga qo'shib aytdinglarmi, biroqlar?
Ay, mabek ölçemlik çapılınıptı. Mama ölçemlik çapılınıptı. Ay, xeyli yaxşı çaplapsızlar. Oy, man nimdeyleyen. Nimdeyleyendi bunu ya. Bu ebeykamlık. Ebeykamlamaya koytap kaptı. Bunu maqtaydigan ki. Maqtığıdek mamuş dükkanlar tızgılı bulamdı o sizlerce. Ay, istimalçılar alamdı olmuş. Man nimdeydi ma o. Bekomuz bizim dükkanı tızaylı. Mananda töt ölçemlik koktu ha. Hoş, senki kör bakaylı. Ay, mama ölçemlik çıktı. Azırak pürlüşüp kaptı mı ya katılınıp. Sulayet. Mav. Nimaç ola ağırlıkçılık mı? Ağırlık çapışıp kalgan yıkın. Nimdeydi bu? Ma nimdeydi ma o? Mamanın karanlama nimdeydi. Yakınlık mı? Hemkarlıkның ifadesi kema o ha. İş kılıp o zulayet bir tarafını yıkın bir tarafını jırak kılıp. Görünen mi? Abeyka mani yaxşı yaplasın. Ma bulun karan lekin ma bulun katışıp kaptı. Bak görünen mi? Abeyka pek tüven bu kaptı o karan. Özünüz Mani görün. görünen mi? Mani görünen mi? Akka ma kalkış çimlik çıkaran, kosu işçimlik çıkaran şirketini veyran kılıp içsem. Mani karab bakka, mani özünüz bulda karab bakka mani kırman. Bu nime dey endi bulağa? Mana bir sözü. Güzel. Bir-birisinin güzel Bir xil olam qalsa yama qamlashmaydi bu ishlar. Shunga onda damda har xil har yangi qilaydi. Dünyamı her xil rengarenk. Ha, rengarenk bu. Endi neticini rejissorlar grupsi bekitgandan keyin e'lon qilaylik qandaq? Tamam. Mana ikinci basqıçlıq oyun türümüz mü tamamlandı. Bu basqıçda en ölçemlik hem tez çaplaya algan grupının neticesini asas qıldık. Hem vaqt qıqardıq, hem ölçemlik çaplaş qıqardıq. Şundaq bolğanda birinci bolğan gruppa Yunuscan bilan Shahzodaning grupsi bo'ldi. Muborak bo'lsin. İkinci bolğan gruppa Farruh bilan Shahribanning grupsi bo'ldi. Muborak bo'lsin. Üçüncü bo'lgan gruppa Muzaffar bilan Yumirxonning grupsi. Muborak bo'lsin. To'rtinchi bo'lgan gruppa Abeykam bilan Sulayetning grupsi. Qadrli ko'rmanlar, ko'rayotganinglar Şinjan Shohkerem Xalqaro so'zchilik shirkati Devushka markasi alayda qo'llagan Şinjan Volqan madaniyat tarqitish shirkati ajr qilib ishlagan Shodlik minutlari programmasi. Ko'rman do'stlar, buni ko'rib turibsizlar, kaynimizda ishlab chiqarish jiddiy olib berilyapti. Bizningki shu Devushka markasidagi qoq suyi ishlab chiqarilib, o'rab qashilinib tayyor bo'lgan mollarni bizning bugungi maylarlar bilan birga eshiklarga qachilab, bozorga serish bosqichi. Hoş görmenler, mana 3. türlük oyun basqışımız mı başlanış aldı. Turda bayab oyun kayıtını düşendirip olduk ha. Yani tayyor bo'lgan mallarni besip bozorga yo'lga salimiz. Tayyorliklar tutdi mu? Bir gruppa bo'yicha kelimiz uchun unda bo'lsa birinchi gruppadan boshlandik. Sizlar 20-yaş qo'yilib bo'lgan aman vaqt to'xtatildi uchun. Unda bo'lsa 3, 2, 1 boshlandi. Rətlik hem tez bo'lish kerak jumu. Rətsiz qo'yib qasanglar numar tatildi. Shahzodam kuchingiz xeyli bor ekan jumu. Aybek rətlik chiqyotdi-ku. 18 19 pulum Yunuscan siz bilan tugaydi. 20 taşdi. İkinci grupdagi mahirlarimiz mi tayyor bo'ldi? Tayyorliklar qandaqroq? Bitti. Bütün kuchinglarni yig'inglarjimi? Ham ratlik bo'lish kerak, ham tez bo'lish kerakjimi? 3, 2, 1 boshlandi. Oyu Farruh ishkini biroq ochqibdi ha? Rətlik bo'lishga ahamiyat beringlar jumi Farruh.
Tayyorlik qilyaptimi? Ma'qul. Undaqda ta'tir sanaq boshlandi. 3, 2, 1, boshlandi. Vaqt o'tdi. Tayyorlik qilyaptimi? Bitti. Undaqda ta'tir sanaq boshlandi. 3, 2, 1, boshlandi. O ne iş oldu? Yana onu qaldı. Yaxshi. Tasbika. Iğraqşım. Yumurxan qoldi-ku. Oqsab tushib qolsam-mu? Xilim aşiq bo'ldi ekanman. Tasbiga oqsab tushadiganlarning jafosini yana shu oqsab tushadiganlarning haqiqatan jafosi ekan. Mushunda bir yaxshi qoq suyini bozog'i silib, oqsab turmushda jafoliq ishlaganlarningki İşleri avuşluq bo'lsin. Rahmat. Demek biz yoqtirib ichayotgan ichimlik mana mushundaq mushkul jarayonlarni biz o'tib eng oxirida bizning qo'limizga keldi. Shunaqo bugun yana bir qitim qadrga yetdik. Mana 3-bosqich o'yin turimizning natijasimi chiqib qopti. Bu bosqichda birinchi bo'lgan guruh bo'lsa Muzaffar bilan Yumurxonning guruhi muborak bo'lsin. Ikkinchi bo'lgan guruh Farruh bilan Shahribarning guruhi. Uchinchi bo'lgan guruh Yunusjon bilan Shahzodamning guruhi. 4-chi bo'lgan guruhga Abaykan bilan Zolayat izchilmish 4-chi bo'lish rekordini saqlab kelyapti. Bu birinchi bulayversak, bu oltinduzuk bir jedem ki bulayversak anlaşmaydı-ku. Hem Shahzodam mı alsa dedim. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Ha. Siz olma? Ha. Siz Sizning direktormi? Ha, to'g'ri. Ha, bir masala bor dedi. Nima ish oldi? Ismingiz nima? Mening ismim Superjon, Super. Superjon? So'bo'jonniki debdimi? Yo'q, Superjon. Ha, Superjonmi? Abdu Superjon. Abdu Superjonmi? Zo'r ismingiz ekan sizning, ha? Chechimdaklar. Nima masala? Qanday qaram? Men iliq kuni ko'chada ketyapsam, sizlarning ichimlikni boqirib, setib o'tib ketgan-a? Boyaman olacaqman dedim. To'g'ri. Ikki tal ilib uyga kirib ichay deb shundoq qarsam, ikki botlik bir-biriga o'xshash chiqmadi. Nega o'xshamadi? Nari o'xshamaydi, So'pojon. Ma, Bo'jonsizmi?
Yo'q. Mana kichik nima saldiganlarni bilasizlar haqiqatan, o'zinglar ishlab chiqarayotgan mas sotgandan keyin. Qoq. Bir botilkada ikki qoq, bir botilkada bir qoq turdi-ku. To'xtang. Siz kelganingiz shu bizda bir qoq kamken demoqchiman. Chunki men o'xshash pulga olgandan uni Sopirjon. Endi qarang, endi bu zavodda qochilgan vaqtda endi sal olib bo'lib qoldi emasmi? Endi uni siz to'g'ri tushuning. Endi yana boshqa masalalar bormi? Yo'q, boshqa masalalar yo'q. Endi qanday bir taraf qilsak bo'lamiz qoq masalasini? Qanday sizga qanaqa qilsak bo'lar, shunday deb. O'zingiz birdan anglab boqay. Endi siz miyag atang kelganki qalbingizda o'ylab keldingiz aqchan. Endi bir qoq kom chiqib qolgandan keyin men otoydin uydan keldim emasmi sizni izlab. Sizni bir ko'rib, o'z ko'zim bilan ketay desam, ko'rdim mana. Shuna yaxshi turibsiz. Nega keldingiz? Tüvenki meldin. Endi ishki botilkining o'rnini to'liqlab bersangiz ma'ayma. Bir eshikni berib bu turbandagi kelganlarning milti endi. Vakolatchining. Kelgan vaqt bo'lib qoldi-ku deyman. Az qoldi lekin. Spurjot. Voy. Qanday ahvoling? Yaxshimi? Abdan to'lma. Keling. Hozir sizniki. Hozir. Men shu Turpan vakolatan sizlarning zavodga alohida rahmat aytib keldim. Shu 2000 ish malni menga 2 ichida tayyor qilasizlar. Hozircha men shu 2 ish malni ilib, men mashinasab o'zim huzurlanib mangashtiray. Chatoq yo'q. Hey. 2000 ish ichida malni sanadingizmi ya? Bir masala bormi ekan? Onun ichida qolgan sanadingizmi, sanamadingizmi? Yo'q, men sanamadim. Masala yo'q. Bu qaqda masala yo'q. Zanglar ekipajlarga ne çoxni yo'q. Bu xaridorimiz ham chaqchaq qo'yadi. O'zimiz deyishimiz. Men shu aşağı o'yladim, shu bir cho'ng zavod bo'lgandan keyin, o qoqning cho'ng kichik, o udum-budum kelish o normal ahvolda tushunaman, odatda-chu. Normal ahvolda meni yo'rag'ansiz. Mana. Endi siz endi bu qoqning cho'ng kichik bo'pti. Sizga bir ish so'q qilay, lekin men bilan birga zavod berib, naq maydon bir ko'rib keling. Zavodinglarni ko'rib boqamdi. Bo'ldimsa. Mana ishga chiqmamsiz? Bo'ldi. Yana amaliyotda qoqsiyonlar bek payza. Normal ekol deb o'ylayman men ishdan bir dal qoqning cho'ng kichik. Unda sen bitta ketib qo'yaymi? Sizmi bek yo'q, men bek kichik emas, o'shani o'xshash. Menga. Xo'sh ko'rgan do'stlar, mana bugun naq maydonga sevimli mahirlarimiz bilan birga Şinjan Shohkeram xalqaro savdo shirkati bozor sağan Devushka markasiga qoqsuv ichimligining texmo alqishliq bozorlik mahsulot bo'lishiga tilakdoshmiz ham shunga ishonamiz. Xo'sh ko'rmanlar, mana bugungi sondagi umum natijami chiqib bo'ldi. Kim birinchi bo'lgandi? Bugungi son programmamizda birinchi bo'lgan guruhi bo'lsa Yunusjon bilan Shahzoda guruhi. Birinchi bo'lgan guruhdagi qiz mahirga Şinjan Pariya savdo shirkati ta'minlagan Seriq oltin uzuk mukofoti bati. Undaqda Shahzoda qabul qiling. İkinci bo'lgan guruhi bo'lsa Muzaffar bilan Yumurxonning guruhi. Uchinchi bo'lgan guruhda Abaykan bilan Zulhayotning guruhi. To'rtinchi bo'lgan guruhi bo'lsa Farruh bilan Shahribarning guruhi. Chunki oldingi sonlarda Farruh toza yaxshi payt ko'rsatmaymi, shu Shakribonga toza yuz kelmaydigandek his qilib qolgan deb, bugun Farruh bak tirishyapti, shunaqa. Tirishib oxir 4-chi bo'ldi. Xo'sh, aziz mehmonlar, bugungi programmamizga qatnashgan cho'lponlarimiz, ishlagan shodlik minutlari programmamiz mush yerda oxirlashdi. Mana bugun kollektivimiz emgakning qadriga yana bir qitim yetdik. Parda oqisidagi japokash xizmatchilarga oliy ehtirom bildiramiz, japochakdinglar. Bizning shuarimiz biz bu yerda kulki bor, biz bu yerda shodlik bor. Xayr xo'sh.